assalomu alaykum azizlar yana sizlar bilan doktor muhammad salih Bugun sizlar bilan suhbatlashadigan mavzuimiz pankreatit kasalligi Pankreatit kasalligi oshqozon osti bezining yallig'lanishidan bilan kechuvchi kasallik bo'lib uning o'tchir va surunkali turlari farqlanadi pankratik kasalligining kelib chiqishiga 80% hollarda spirtli ichimliklar suv iste'mol qilish o't kasalligi o't dimlanishi bilan kechuvchi surunkali xolesistit qorindagi turli jarohatlar turli dori darmonlar -da natijasida moddalar almashinuvi natijasida izdan chiqishi gijjalar va infeksiyalar sabab bo'ladi me'yoriy holatda oshqozon osti bezida ishlab chiqarilgan fermentlar bez va o't yo'llaridan oqib kelib 12 ikki barmoqli ichakda ovqat hazm qilishni boshlaydi ya'ni turli omillar natijasida o't yo'llarida tosh bo'lganda meda osti bezi suyuqligi yo'li to'siladi va o'sha joyda bosim ko'tariladi natijada fermentlar vaqtidan oldin ishga kirishadi oqibatda ular ovqat parchalash o'rniga meda osti bezini yemira boshlaydi bunda o'tchir yallig'lanish yuzaga keladi surunkali pankratlarda esa bez to'qimasi chandiqlanib qoladi va bu hol me'yoriy fermentlar ishlab chiqishiga va meda osti bezini o'z vazifasini bajarishga to'sqinlik qiladi kasallik belgilari epigastral sohada xurushsimon va doimiy og'riqlar og'riqlar o'ng va chap qovurg'a ostiga berilishi og'riqlar chap kurakka chap yelkaga bo'ynning chap tomoniga yoki chap yonbosh suyagiga uzatilishi bilan kuzatiladi ayrim hollarda og'riqlar belbog'simon ko'rinishga qorinning yuqori qismidan boshlab qovurg'a yoyi bo'ylab to umurtqa pog'onasigacha bo'lgan sohani egallaydi aksariyat hollarda og'riqlar oruk, yog'li ovqatlar va spirtli ichimliklar iste'mol qilgandan so'ng kuchayadi shuningdek ishtahaning pasayishi yog'li ovqat iste'mol qilishga xohishning yo'qolishi kekirish ko'ngil oynishi bemorga yengillik bermaydigan qayd qilishlar qorinning dam bo'lishi ich ketishi vazn kamayishi kuzatiladi surunkali pankratitni yana bir xarakterli belgilaridan biri kunda bir necha marotaba ko'p miqdorda noxush hidli kulrang yog'li bo'tqasimon lajash ajralishi hisoblanadi ayrim bemorlarda umumiy xavfsizlik tez charchash uyquchanlik uyqusizlikning buzilishi kuzatiladi o't yo'lini oshqozon osti bezining kattalashgan bosichasi bilan ezilib qo'yilishi natijasida teri va shilliq qavatlarda sarg'ayishlar kuzatiladi davolash kasallikni avj olish davrida oshqozon osti bezini sof shirasini kuchli ajralishini chaqiradigan taomlar iste'mol qilmaslik ya'ni achchiq yog'li dudlangan mahsulotlar ham sabzavotlar mevalar dukkakli go'shtli baliqli qo'ziqorinni qaynatmalar qahva kakao sabzavotli nordon sharbatlar gazlangan ichimliklar sut asal shokolad sirka murabbolar yeyish taqiqlanadi kuchli og'riqlar kuzatilganda bemorlar bir ikki kun davomida ovqatni cheklashadii yeyish mumkin emas oshlik davridan keyin qat'iy jiddiy parxez tutiladi parxez bir kunda kam kamdan besh olti marta ovqatlanish tavsiya etiladi ratsionda oqsillar va vitaminlar miqdori yetarli darajada bo'lgan parxez taomlar buyuriladi bemorda yallig'lanish avj olish davrida antibiotik antiferment vositalar o'rin bosuvchi davo sifatida pankratin karon mezin panziron va shunga o'xshash preparatlar buyuriladi pankratning oqibatlari kasallik to'g'ri davolanmaganda parkizga rioya qilinmaganda kuzatiladigan holatlar o't qopi yallig'lanishi meda osti bezi absisi ba'zi hollarda esa qorin bo'shlig'ida qon ketishlar ham kuzatiladi azizlar bugungi ma'lumotim sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman kanalga obuna bo'ling va layk like bosishni unutmang sog' bo'ling salomat bo'ling